Odina Zavra. Qatta sani ona Mahmud. 2 soat bo'ldi eshik tugaganiga. Podyezdda turibman, o'zingiz eshikni ochmayapsiz-ku. Man ham podyezdda turibman. Yo'qsan u. Voy, ulay, qizlik uyimga kelib qolibman-ku. Issiqda miyangni ichib o'tyaptimi, nima balo? Sani uying endi bu yoqda. Refleks bo'lib qolibdi-da. Kech turmush qurganimga yangi uyga o'rgana olmayapman. Yana 5 yil lamatsa qilganingda erga tegish ham esdan chiqib ketardi. Tezlash. Uf, qo'rqma onasi, ketdi. Aytgandim vaqtida uzatalik deb. Bir choy ichamizmi, kelin? Sanga aytyaptilar, Zari. Kelin deyaptilar-ku. Ha, o'sha kelin sansan garang. Uzr, dadajon. Kelinligim esimdan chiqib qolyapti. Mazdani beraman. Xafa bo'lmaysiz, dada. Keliningiz kelin bo'lishini kutmagan shekilli-da. Ya, astag'firullah. Hamidova kelganmi? Hamidova. Yo'q bo'lsa keyingisini chaqiravering, tezroq navbat kelsin. Hamidova sansanu garang sani chaqiryapti. Siz familiyangizga o'tganman a. Uzr, qizlik familiyam G'ofurova bo'lganga yangi familiyamga hech o'rgana olmayman. Tavba qildim. Tezroq erga tegaman shekilli. Bunga erga tekkanini qanaqa qilib tushuntirsam ekan? City somsani somsalari zo'rda. Buni qara, go'shtini ko'pligini. Bunichi Qashqadaryoda o'zlari mol olib kelib so'yib, o'shini go'shtidan qilishar ekan. Menga ayniqsa to'g'risi yoqadi. Sirlari bilan shunaqa sochni ketadi. Bosing dinozavrxon. Qani ko'raychi, esdan chiqib pulini ham o'zi to'lab yuborarmikin. Dastavka xizmatinglar ham bormi? Albatta, opajon. Buyuk Ipak yo'lidan tashqari Sergelida ham 3 ta filialimiz bor. Unda menga 10 ta tovuqli, 10 ta mol go'shtiligidan berasiz. 200 ming so'm bo'ladi. Pulni mana erim to'laydilar. Mana shunaqa payt ham esingdan chiqib qolay. Biron marta o'zing ham to'lab yubor. Kerakli paytda erim borligi hech ham esimdan chiqmaydi. Qara, sanga bitta zo'r qiz topib qo'ydim. Rasmi ham bor. Ertaga uchrashuvga chiqasan. Manmi? Ha, man chiqmayman-u. E, qachongacha maza yurasan? Ha, man ham kelinli bo'lay, navara ko'ray, ya? Xotinim bor-u, dada. Men baliq yeyapman, dadajon. Ya, Esim qursin, sal uyaltirganman u. Xafa bo'lmaysiz, kelin. Mana unga 7 yil kelin qidirib, odam o'rganib qolibdi-da. Dadamga ham yuqtirding-da, Zari.